Есть! Гейлер на ходу не знаешь, иди с пули. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar, assalomu alaykum azizlar. Barchangizga xayrli kech tilaymiz. Odatda biz xayrli tong tilashga odatlanib qolganmiz va bugun esa biroz o'zgacha. 1-avgust sanasi va va'da qilinganidek bizda yangi loyiha start olyapti. Mualliflik loyihamiz UzReport TV telekanalida siz to'g'ridan-to'g'ri bizni efirda kuzatyapsiz. Bu esa albatta kechni yanada fayzli, yanada o'ziga xos bo'lgan a'lo darajada o'chiga o'z qissasini qo'shadi deb bemalol ayta olaman. G'ibat bo'lib qolmasin o'rtoqlar. Mana shunaqa o'ziga xos bo'lgan ajoyib show dasturimiz start olyapti va bugungi bizning birinchi mehmonimiz Munisa Rizayeva va men bilan bevosita ushbu ko'rsatuvni hamkasbim Ziyoddin Ahmadjonov bugun bilasizmi? Taram-taram shlyapalar. O'zimni ekranda birinchi ko'rishim shlyapada, to'g'risi oldin shlyapada chiqmagan ekanman umuman. Barchaga gapingiz bitta gapingiz bo'lami? Uzr, mana shunaqa qasasini. Demak, o'qamasini o'z yuziga aytaman. Haliga Pios degan serial bordi. O'jetni detektiv bordi. Shunaqa kiyiladi. O'zanga o'xshaysiz to'g'risi. Lekin zo'r, so'rashmaning bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Xayrli kech barchaga azizlar. Demak, UzReport TV'da kutilgan, siz kutgan loyiha g'ibat bo'lib qolmasin efirda. Barcha-barchangizga yaxshilikni sog'inamiz. Xayrli bo'lsin deymiz. İlk ko'rsatuvimiz va biz siz bilan ekanligimizdan xursandmiz. Demak, azizlar, biz kichkinagina tanaffus e'lon qilamiz. Bugungi mehmonimiz yuqorida aytib o'tdim, o'zbek estradasining yorqin yulduzi, o'ziga xos bo'lgan xarakterga ega va eng asosiysi ko'rsatuvimizning ilk soni bo'lishiga qaramasdan, hech qanday gap-so'zlardan qo'rqmasdan va g'ibat bo'lib qolmasin u. Har qanaqa vaziyatdan chiqib keta oladigan xonanda Munisa Rizayeva bizda mehmon azizlar. Klipim ketadi. Hammaga assalomu alaykum. UzReport telekanaliga hammanglar o'tinglar. Hozir biz jonli efirdamiz. UzReport, UzReport telekanaliga kiringlar va bizni kuzatib olinglar. Biz Ibrohim Ahmedov bilan birgalikda hozir intervyu beramiz. Juda ham ko'p savollar bor ekan, bizlar uchun ekan. Zo'q chiqarib qo'yasizmi? Nega tonimda sen yo'dirsan? Sezaman. Orqadan chiqdim hayotda senman. Senman. Jonginam. Daryana. Nega taqdir shunday ayt menga? Jonginam, topmayman, dunyoda boshqani topmayman. Jonginam, baribir seni topaman, osmonlarga uchib ketsang ham, baribir seni bo'laman. Faqat sening bo'laman, baribir mening sen dardim. Bilgin jonginam yig'lamayman, baribir sening bo'laman. Yo'g'i sening bo'laman. Jonginam, endi seni qanday topaman, bilmayman, kesaman, hayotda men yolg'iz kesaman. Jonginam, jonginam, qanday bo'lsa ham shuni bilgin, jonginam. Bermayman, dunyoda hech kimga bermayman. Sizlar nima muxlislarim, baribir seni topaman. Osmonlarga uchib ketsang ham, baribir sening bo'laman. Faqat sening bo'laman, baribir mening sen dardim. Bilgin jonginam yig'lamayman. Super. Baribir sening bo'laman.
Canlı. Çok güzel. Ortanız. Ana. Gıybet bu kalmasın. Aizler, gıybet bu kalmasın loyakası devam etti. Bizim bu yukarıda etip etkendimizin birinci icatkarımız, birinci mihmarımız. Acayip hem sohbet, acayip icatkar kurulaz. Gap söz buluşun kız, gıybet bu kalmasın o. Tengi yok hanadalardan beri. Munisa Xori Zayeva, biz hazır Instagram'da. Aynen Munisa Xori'nin Instagram'da canlı efirde hazır ki koşunu küyledik. Bizi gel hem nasip kıldı ha? Duet aynı. Duet. Ali gidin hadi, adamla. Gıybet bu kalmasın o. Normal bir tolik, değil mi Munisa Xori? Konmiyet olsun da ya. Konmiyet. Gıybet bu kalmasın, narkı iştikamısız kana kalıgın. Hani siz böyle tekünge küyle yaptılar. Uşağın çık, hani Munisa Xori, hani operatörümüz var, kırdı telefonu da aldık. Maya kara kalsın, Munisa Xori keladı. Hadatı bak Munisa Rizayvan'ı, canlı ifi paytı. Küyle karşımın orası. Biz koşul oramız, ne şunsu yok ki oramız, verdi. Nimasi har qanaqa joyda g'ibat bo'lmasin, bo'lmasin biz keltirib bera olamiz, deb Munisa bilan do'ydik. Ha, shunaqa. Endi so'rashmoqchi mumkin. Hamma gap bizda qolib ketmasin. Efirdamiz. Avvalambor assalomu alaykum, aziz teletomoshabinlar, meni muxlislarim. Hozir ko'pchilik bizni kuzatishyapti. Kattakon sizlarga rahmat, bizni taklif qilganingiz uchun. İlk marotaba men bilaman, bu birinchi marta. Yeng debyut, yangi programma. Kattakon sizlarga rahmat. Bizani hurmat qilib, bizani taklif qilganingiz uchun va albatta hamma muxlislarimizga kattakon salom. Oyog'ingiz yengilmi o'zi? Juda, juda. Qo'y qadam. Bir gapingiz bor-ku. Bir intervyuda endi g'ibat bo'lib qolmasin biz bilib aytyapmiz-da. G'ibat bo'lib qolmasin, bir aytgan ekansiz, men ko'nglim juda ham ko'p narsani sezadi, deb. Men misol uchun bitta to'yxonaga kelsam, shu yerda nimadir bo'lishini bilaman-da. Va bo'ladi bu narsa. Ko'proq siz kirmaysiz albatta. Shamanlikka davoy. Yo'q, yo'q, shamanlikka davoy yo'q. Lekin kichkina paytimdan bilmayman, shunaqa narsalar bor. Ko'nim sezsa, nimadir bo'ladi. Yoki tushimda ko'raman. Yo'q-e. Shunaqa narsalar bor. Demak, oyog'ingiz tortmagan to'yxonaga bormaysiz. Endi yo'q, kelishilgan bo'lsa-da, masalan, договор kelishilgan bo'lsa. Yo'q, albatta, har bitta to'yxonaga harakat qilaman kirishga. Lekin ko'nim sezsa, shu to'yxonaga kirsam nimadir bo'lib qoladi, baribir. Yoki svet o'chirib qoladi, yoki musiqa yo'q bo'lib qoladi. Lekin nimadir, yoki bilmayman. Qo'shib ketar ekan bir-biri bilan. Yoki kimdir kelib, to'yi buzadi, nimadir bo'lib qoladi. Endi ko'nim sezadi. Bilasizmi, siz jonli ijro etasiz-ku, mikrofonni o'chib qolsa ham bir xillarda mana endi g'ibat bo'lib qolmasa, efirda ochiq aytyapmiz. Fonogramma aytayotganlar svet o'chib qolsa bo'ldi, hamma narsa o'chadi-da. Va eng qizig'i Munisa Rizayeva qo'shib kelayotgan vaqtlar chiroq o'chib qolsa ham, na-na-na ovoz ketaveradi. Chalg'uvchilari ham jonli chaladi va o'zlari ham jonli tarzda, demak improvizatsiya qilib ketadilar bemalol. Harakat qilamiz. Qarang, ko'rdingizmi, stolga pistalarni qo'yib qo'ydik. Bemalol anaqasi. Allergiya ham bor-da, lekin shunaqa chaq berardim. Mayli, bu endi. Yosh ko'raman juda. Rekvizit. Ko'ryapsizmi yonida ognetushitsel turibdi. Nima uchun bu? Nima uchun? Bu o'rtoqlar, bu mana o't o'chirish uchun mo'ljallangan, aynan shu narsa. Chunki bizani ko'rsatuvimiz ilk mehmon Munisa Rizayeva deyishgandan keyin Ibrohim Ahmedov avtomatik ravishda yoniga o't o'chirish uchun mana shu ruschasiga aytganda agnitushi keldingiz. Ovozim. Endi g'ibat bo'lib qolmasin, mabodo bizning g'ibatlarimizdan studiya yonib ketilgan uchun o'chirish tayyor qulay. Endi har holda Munisa Rizayevalar studiyamizda. Albatta. Bizda hozir yangiliklar sahifasi. Jamoangizda juda ham keskin katta burilish qildingiz. Juda boshlar bo'ldi. Juda qani 100 yillik jonkiyar sozandalar u qani bular. Endi har bitta narsaga o'zini vaqt soati bo'lar ekan. Va biz yaxshi xayrlashdik. Hammaga omad tilab qoldik va har holda biz hammamiz kelishib shunaqa qarorga keldik. Sizni duoingizni olgan ijodkorlar menimcha hozir yomon bo'lmayapti, to'g'rimi? Yo'q, eshitishim bo'yicha Xalim Yulzapam bilan yuribdi. Shuhrat akam Ozdapam bilan, G'ayrat Hamdam Sobirov bilan
boshqalarni bilmayman. Demak, haqiqatda oyoqlari yengilagan. Juda. Haligi maktabga olib. Hitmeykerlar bilan yurishdi, hitmeykerlar bilan. Maktablarga olib, ularni maktablarga olib tarbiyalab, uchurma qildilar, demak, uchurma ham qaratdi. Lekin bilasizmi, ustoz san'atkorlar bilan ishlashyapti. Ibad bo'lib qolmasinmi? Kim-kim boshqa ijodkorlarni konsertida yoki bo'lmasa qanaqadir bir xizmatlarda ishtirok etishiga ruxsat bermasdi. Rashq qilardi. Faqat xalim, yo'q, faqat xalimga emas. Bizada shu ichimizda bir kontrakt tuzganmiz, договор tuzganmiz. Meni sozandalarim hech kim bilan boshqa ishlamaydi, hech qatqa chiqa olmaydi, na kiyonakarga, na syomkalarga, hech narsaga. Faqat Munisa Rizayeva jamoasi bo'lsa, faqat Munisa Rizayeva bilan ishlash kerak. Bu как говорится, мои условия. Xalimda o'zini guruhi bor. Guruhi bor va o'zim albatta shu bolaga yordam berganman. Shu guruhga rivojlanishga va albatta guruh bo'lib kelishga albatta sababchi bo'lganman. Demak, xalimga ruxsat bergansan, aynan o'sha guruhda. Xalimga ruxsat berganman guruh ochishga. O'zlarini ko'rsatishga. Endi biz alohida aytib o'tamiz, aytsam xalim haqida gap ketdi, bu baravanchilar. Eng zo'r bo'lgandi. Haqiqatan juda ham. Demak, salom aleykumlar yo'qolib ketmagan. Endi bunaqa salom aleykum yo'q, ibod bo'lib qolmasin. Lekin ko'rishganimizda salom deymiz bo'ldi, lekin gaplashmaymiz hech kim. Qarang mana yangiliklar hozir bizda ketyapti-ku, mana g'ibat bo'lib qolmasin, shunaqa bir o'ziga xos gap so'zlar aylanib yuribdi-da, siz bir chiqib olib bo'ldi, qo'shiqchilikni tashlayman va xorijga ketaman. Endi g'ibat bo'lib qolmasin, Alisher ham mana ijod tashiyman ketdi, yana qaytib keldi, yana ketdi adashmasam endi. Umuman bu piarmidi yo'q? Yo'q. Siz bunaqa arzon piarlarni ishlatmasdingiz uchun-da. O'zi aslida siz bilasiz, Ibrohim, siz men bilan ishlagansiz, siz meni ma'murim bo'lgansiz bir paytlar. Bilasiz, men hech qachon piar degan narsa yaqinlashmayman va har holda uzoq yurishga harakat qilaman piarlardan. Va odamlar o'zi aslida muxlislarimiz yoki dushmanlarimiz, o'zi aslida odamlar harakat qiladi o'zi piar qilishga bizani. Va endi men umuman olsak, umuman piar yoqtirmayman, lekin o'sha savolga qaytsak, albatta o'sha payt men endi bilasizlar, творческий odamman. Menda настроением har safar o'zgaradi va shunaqa paytlar bo'ladi, hamma narsani tashab ketib ketkim keladi. Bilasizlar